Assalamu alaikum, bizning kanalning qattaloqchilari. Bugun 8-may bo'lib qoldi. No'qatdagi Torpoq bozorda salon uy bolarini sizlar bilan cho'q ko'raylik. Ondan sizlar bizning kanaldan olstabay ko'rib turibsizlar bunaqa. Ertangi 9-may jenish bayramingizlar bilan bordingizlardan bunaqa. Qanchaga sotildi aka shular? 65 ming so'm oldingizlar be. Juğ'a hoca biraz Juğ'a kent olanlar mana urg'ochi Torpoqlar 65 ming so'm mana bizni qo'llab like'dan bosib turingizlar mana bu chiqarishda ko'proq chiqaramiz to'g'anlar. Qancha so'radi aka shuga? 45 ming kemi bor ekan mana. Qancha berishdimi bozor? Bozor qancha berdi? 37 mingga oldim deydi mana. Qayra satam deydi. To'g'anlar. Çok şeker. Bu cemcegenler şunda? Cemcegen. Kaça da odası bu aslında? 50 bin net olsun. 50 bin son. Kaça soradı mı? 289 bin ge. Bağ oldu mu ge? Sen misin? Bunu acınlar ge. Macerde men kaç oldu gelsin? Qanday yaxshi paka? Lan Angus buğası kimden ekan shular? Esi jo'gan to'g'anlar bularga. Hozir men son uylardan tortib o'tim. Ka parodas qanday bunaqa? Rossiyskiy. Qisir baka. Kechkiroq bo'g'oz o'xshaydi. Kechkiroq. Çok şey. Qanchada o'tasiz ham? 75 ga bordi. 75 ming so'm. Bozor qancha berdi aka? Bozor 61 va 62 berdi. 61 62 beryapti bularga. Çok şey. Bozoringiz bersin aka. Çok odam ko'p ekan. Qancha so'radi aka shuni? 63. Bo'z ekan. Bo'z o'xshaydi to'g'anlarga. 63 ming so'm deyapti. Do'stu kanaliga. Son uylarda men bir chekada tortib o'tayin to'g'anlarga. 52 ming so'm bor. Qaysi bog'olda aka? Ne oldu? Balası urg'ochi va? Balası erkek ekan 52 ya. 52 ming so'm bor. 54 ming so'm bor oldi atmaga. Qarangizlar. Do'stlar kana sotildi aka? Sotildi. Yaxshi. Qora uyni bozi qancha ekan aka? 90 ming jami. 90 ming Torpoq urg'ochi. Qanchanchi bolasi endi? 3-chi. Bolasi ekan to'g'anlar. Aka. Çok suygan. Qancha so'radi ham taqsir? 65 ming so'm mana. Qanchanchi Torpoq emas u? 6-chi. Pensiya chiqib qoppa? Aman so'radim. Qancha verdingiz aka? 49. 49 ming so'm. 49 ming so'm shu xo'ja akamning moliga pul berdim. Toza berdi o'tib berdi. Yo'q, 50 ga ham bu aytyapti. Xo'ja aka. To'g'ri. Kunga çalışıp qancha odam aka? 44 ming berishdi. 44 ming berdi. Bo'zda bu? Bo'z shundan bilgan jaladan tushdi. Bir tutgan onasini. 9 ming. Rossiyskiy. Rossiyskiy bor ekan.
Жақсы екен. 6 litr sütü var. А сауынмазды, да? Сауын екен, 6 литр сүті бар екен мына. Жақсы екен. Базарыңыз берсін. Достук каналы. 5 so'm qo'yib bering. Torpağı erkek mi? Erkek. Qancha berdingiz aka? 60 berib o'tadi. 60 ming so'm bor. Ha, yaxshi. Mana ola? Shu. 60 ming so'm. Yaxshi. Oho. Sütü qancha ekan buni aka? Sütü. O'nta. Sütü bilmem. Bilmadi, oldingizmi? Olmab turaman, jo'nda. Qanchada oladi aka? 61 qilgan o'xshaydi. 61 ming so'mga baho oldi. Torpağı urg'ochi ekan, ha? Urg'ochi ekan mana. Ya qancha berdingiz aka shular? Uni 70 mingga beryapti. Ha, parodasi qanday buni aka? 4-chi bolasi ekan. Uka. Mol yaxshi mol sutini 10 litrga garantiya deyapti. Ha, 10 litrga garantiya. ko'randi ekan, yaxshi. Torpağı urg'ochi dedingiz, ha? Egasi hozir keladi. Yaxshi. Bu o'zimnikamda bu. O'zimnikamda bu. O'zimni qanday? Oho, mana uydi qaranglar. Jelilda ketyapti. Qanchaga aka uydi qanchada odasiz? 80 kam orda 80 mi? Aa, 80 kemi var da attı to'g'onlar. Endi 75 ming so'm kemi var da attı. 70 değil. Qanchani tug'an uy ham aka? Qanchani tug'an uy? 4 tug'an. Mana 5-chi kun. Urg'och ekan-a? Erkak ekan mana. Sütni qancha beradi ekan ham qiziqchaydi. 4 litrdan 8 litr sütü vardı. Ha, sog'ir kelsiz. Ha, yaxshi. Qancha so'radi ham aka shuni? 65. 65 ga so'radi-da. Hozirda da baho oldi. Yer aldım. Süt og'utadi ham aka. Torpağı erkek ekan. Qancha berdi aka shu? 67 ming bo'ladi. 67 ga ver. Baho oldi ham aka. Oho, mesle jo'q qo'mzoqda. Bitta narsa. Qancha so'rashdimi aka shuni? 75. Qanchaga? 75. 75 ga so'radi va. Torpağı erkek. Urg'och. Qanchasi torpağı? 3-chi tur. 3-chi va. 3 torpağı olgan mana. Baraka Oho, bajada. Ya qancha suti bor ham aka buni? 10 litr maşallah. Torpağı urg'ochi va. Torpağı erkek ekan ham aka. Qanchada olasan ham bahosini aka? 110 ming so'm, maşallah. aka qiziganda uring. 110 ming so'mga otdi to'g'onlar. Torpağı erkek. Ya assalomu alaykum. To'qoldi qancha odasiz aka? 85 bo'ldi va bosi. Torpağı urg'ochi va. Urg'ochi kam aka? 85 ming so'm. Aka. Parodos qanday bo'lib qoldi aka?
ekan boyamiz. Qancha berib qo'ydingiz aka? 85 ming. 85 ming so'm. Yaxshi. Kuchli ekan. Oho. Yaxshi. Bobol tavakalar ha? Qancha berdingiz? 120 ming so'm aka. Yaxshi. To'g'ri urg'ochimi? Urg'ochi. Yaxshi. Parodas qanday ekan endi shuni? Arodasi bilaman, egasi bilan. 120 ming so'm, yaxshi. Qancha ekan bunun bahası? Qancha so'rashdi? 100 ming so'radi va torpaq urg'ochi va erkak be. Urg'ochi. Urg'ochi torpog'i. Mana. Yaxshi. Oho, mana. Süt ko'rangizlar, sütni. Bog'lida go'y bo'lib qo'yildi mana shu loyga. Kuchli ekan qarangizlar. Var. Ketdi mana. Haydi. Qancha sotildi aka? 100 ming so'm. Yo, olib o'ylab qo'y. Torpaq urg'ochi va. Sütü qancha berib qoladi aka? Sizniki uy? Jichayimizni Ya bu yem qo'ydi, yemisi ham qo'yamiz. Yaxshi. Taqsir. O taqsir. Sütü qancha beradi? 15 litrga garantiya beradi. Bo'lmasa qaytib beraman. Maşallah aka, qarangizlar. Yaxshi. Yemi qo'ydi. Yaxshi. Mana shu qo'ygan to'g'ri. Mana. Qancha oldi aka shu uy? 60 ming so'm. Urg'och ekanda bolasi. Qanchanchi bolasi ekan ama? Birinchi. 60 ming so'mga sotib oldim aka. Yaxshi. Qora uyni qancha dedingiz? Bu yoqdan emas ekan. Qancha oldingiz shuni? 59 ming so'mga. Torpaq urg'och ekan. Qanchanchi torpaq? 4-chi torpaq ekan.